Hey, hammaga salom do'stlar, sizlar bilan Zikr o'ynab bo'lyapti bugun. Hayron bo'lyapsizlarmi orqamda parkur turganiga? Chunki biz bugun испытания lar o'tamiz. Qani bo'lmasam ketdi. Qani ketdi. Do'stlar, bu videoga albatta like va подписка bosib qo'yishni unutmang. Qani birinchisi parkur bo'ladi do'stlar. Qani bo'lmasam ketdi. Vopa. Vop, vop. Do'stlar, tushib ketdim. Qani boshidan. Hop. Vop, vop, vop. Vop, vop. Yaqinlashib qoldik. Yo'q. Bir joy qoldi, hepsi bo'ldi. Qani uyga ketib borganimda videoni yoqaman do'stlar. Hozir esa to'xtatib turaman. Va nihoyat kelib oldim do'stlar. Qani endi ikkinchi испытания ga ketdi. Bu ham parkurmi? Keyin aytaroq turibdi. Bu yoqqa qiziq bo'lyapti do'stlar. Kim parkurdan professional kommentariyada yozib qoldiring do'stlar. Hop, hop, vanaka. Endi bu yerda nima qilish kerak? Daraxt, sunduq. Sandiq ichida topor. Menimcha bu yerda daraxt chopish kerak. Qani. Ikkita daraxt. Beshta. Endi nima? Bu yerdan verstak yasash kerak. Endi bitta verstak yasaymiz. To'xtanglar, mana bu yerda topor yasasa bo'ladi, bu yerda obsidian turibdi. Do'stlar, endi tushundim. Bu yerda topor yasash kerak. To'xtanglar do'stlar, palka yasamayapman. Hozir palka yasaymiz, 9 ta yetadi. Endi kerki yasaymiz. Qani endi obsidianni sindiramiz. Sinyapti do'stlar, qaranglar. Внимательно, внимательно. 1, 2, 3. Ana 2. Hoppa, endi bularni lishniy narsalarni men uni solib qo'yaman. Qani bo'lsam ketdi ikkinchi испытание. Железный дверь. Beton versta. Hozir esa men orqaga qaytib olmazning kirkani olib eshikda bo'lsam bo'ladi. Qani ketdi? Do'stlar, yopilib qoldi do'stlar. Mayli, buni boshqachasiga ketamiz ekan. Bundan nima yasashsa bo'ladi? Bitta richak. Ana ochdik. Bu yoqamiz. Qani tushib ketamiz bu yerda. Ana bu yoqqa emas. Olmos ko'ryapmanmi? Do'stlar. Qani o'tamiz endi bu yoqqa do'stlar. To'xtanglarchi. Sandiqda hech narsa yo'q. Sandiqni olamiz. Yo'q. Mayli. Oxirgi narsam bu verstak, verstak, verstak. Yes. Ketdi, bo'lmasam ketdi, ketdi. O'zi bu qurgan odam qanday chiqishdi? Almas. Do'stlar, almas ko'ryapsizlarmi, almas? Agar bu yer finish bo'lsa, bu videoga like bosib qo'ying. Boshidan harakat. Bara kuch. Bara kuch. To'xtanglar. Mana bu yerga. Vopa. Bo'z qanaqa ismi olyapti. Chiqolmaydigan ekani. Vop. Vop, vop, vop. Chiqib bo'lmaydi xullas do'stlar. Nima qilsam ekan? Do'stlar, bu yoqqa bir narsa qilib o'tish kerak. Hech qanaqa podkraska qo'ymabdi. To'xtanglar. Tushmadim. Ketib yer qo'yishgan o'zi. Qonni chiqib olamiz. Qani boshidan qo'yaylik. Hozir. Buni mana qo'yish kerak emasmi? Hozir bitta sposobini o'ylab topib kamerani yoqaman. Xullas do'stlar, shu narsa topmadim. Mayli, orqaga qaytamizmi deyman. O'chilibdi do'stlar. Ya men buni desam yana испытание. Mayli, ketdi. Oxirigacha yuramiz. Mayli. Qani bu nima ekan? Qanilar, bularni olamiz mayli. Qani ket. Oldik. Kamin qaytadan kelib qoldi. Qani do'stlar, bu yerga mana yerdan o'zaro mana bu yerga, keyin bu yerga reston mana qilish kerak. Endi esa mana bu yerga qo'yamiz. Ana ochildi do'stlar. Buni emas. Mana ularni hammasini solib qo'yamiz. Qani ketdik keyingi испытаниеga. Nima? Zapiska rechakni top. Mayli, rechak deb atamiz. Hop, hop. Bu yoqda emas, hop, hop. Ana mana bu yerlar qaramiz. Tamam, hop, hop. Hop. Sonda ay, agar hech narsa yo'q. Boshqa podskaska topish kerak. Bu yerda ham qayta topamiz do'stlar. Hoppa. Ana ikkinchi sandiq ko'ryapman. Bu oxirgi shekilli do'stlar. Qani hech narsa yo'q. Nima debdi? Almaz yoki richak. Алмаз yoki рычаг? Алмаз. Rostga o'xshayapti. Qani bu? Рычаг. Алмаз, алмаз qimmat turadi. Алмаз ol. Алмаз. Do'stlar, алмаз olsam, рычаг va eshikni ochishchi. Eshik oldida kirmay. Xo'sh, sandiq turibdi. Uni qaranglar. Nimani tanlasam ekan, do'stlar? Sizlarga qaysi tanlagan bo'lardilaring, kommentariyada yozib qoldiringlar. Men ha, mayli, рычаг tanlayman. Hop. Endi bir, ikki, do'stlar, uchdan, birdan uchgacha sanayman. Uchgamda men рычаг ni bosaman. Sizlar esa подписка ni bosib qo'yinglar, do'stlar. Bir, ikki va uch. O, hech narsa yo'q. Sandig'ini tashqari. Ochaylikchi. Yo'q, do'stlar, bu oxiri, bu final ekan. Qaranglar, mana ular алмаз, железо, temir yoki zumrad ham yo'q. Do'stlar, hammasini olamiz. Do'stlar, hammasini olamiz. Endi bu bizniki, biz yutdik, do'stlar. Mayli, qolganini qoldiraveramiz, do'stlar. Do'stlar, biz boy bo'lib ketdik endi. Xullas, do'stlar, hozir biz shu yerda xayrlashamiz. Bugun biz испытание o'tdik, parkur, har xil испытания lar. Bugun sizlar bilan Zikir 12 bo'ldi. Hammaga xayr, yangi videoda ko'rishguncha hammaga xayr.